Üçün bugün bizning yo'laklarimiz uçda iman qilamiz. Xanım-xanımlar, bugungi ana tilim, dana tilida biz o'qigandan keyin tilimizga yo'qotmaydigan eng yaxshi bolalarimizni yaxshi tarbiyalaganlar bo'lamiz. Albatta, bugungi mushku shaharni yaxshi o'tkazishga bizim prezidentimiz Qasım Jomart To'qayevki har qanday millat o'zining tilini, madaniyatini, tarixini o'zining qayerdan chiqqanini yaxshi bilish kerak deb buni cho'ng sharoitlarda bunun her bir ultrada Qozog'iston her bir millat o'zi qayerda. Buni qatorda o'zbekiston bo'lmoq, o'zimizning tilini o'zi har bir birbirimizni qiziqtirish kerak. Har bir o'zimizniki merimlarni haqida musobaqalar o'tkazish orqali biz bolalarimizni Assalamualaikum, hürmetli günümüzün katılımcıları, hayırlı konuklar. Bugün bana yaxshi her bir millet, her bir xalq uchun muhim mavzuga muhokama qilish uchun kelganmiz. Birinchidan bu uyushtirgan Karlin rahmat, mana Bo'stonliq maydonchasiga yaqinda rais bo'lib saylandi. Muborak bo'lsin. Birinchidan ishlarimiz mana bugun boshlandi. Til masalasidan boshlandi. Demak, kelajak ishlarimiz Endi bu til to'g'risida endi Yevroaz gezitda albatta tilsiz gezit tasavvur qilishimiz mumkin. Yevroaz gezit o'qiganda deydi 20 ming tirajlar hammamiz shu qarindoshlar. Buni hozir har bir manotni nashat o'tagan har biriga yuzlagan muammolar aylantirib bor bunlarga Yevroaz gezitning kollektivi nomidan rahbarligi nomidan cho'ng rahmat aytishga ruxsat qilaman. Tarihimiz desek, medeniyetimiz desek, edebiyatımız, urf edebiyatımız desek, hoş yaşalarını, biri yoksa terbileş, siz kesek. Hem bir narsa şu antığa bir tahıl. Onun bize de emeller yapıyorlarımız, antımız doğrusu kıraydı vardı, teşkile bir vardı. Anlatılım, ballar topi. Öz anlatılımızda taza, çıraylı sözleşmek birinci mesleğimizde bilimiz. Dayım ve düşüşümüz. Çıraylık ballarının büyük kıyıkını, çıraylık ballarının yakşı yapılan ağlaydıgan kulakları kıyıkını, yakışıklı gördüğün közü kıyıkını, emgek kıldığın kolları kıyıkını. 3-4 kimni, 5-6 apamni, 7-8 dadamni, 9-10 tatlım. Mala dadımıza aklımızı taktırdı. Kitap mening can dostum. Onu şuncha suyuman. Qancha ko'p o'qsa, üzerine zo'r tuyuman. Mana mening aqqozam. Kichikgina paqqozam. Adishib zodi qolmaydi, chiroyli aqqozam. Yaxshi. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Biz ana tilim, dana tilim bolalar to'pidan keldik. Bizning topda nihoyat talantli bolalar ko'p. Ve mushu bizning top ana tilim, dana tilim bolalar topidagi hamma bolalar eng yaxshi degan medal значогini olishga muyassar bo'ldi.
Bu bizning bir xo'shalligimiz deb bilamiz. Endi biz shu ana tilim, dana tilimda erkin, go'zal, chechan so'zlashgandik ve başka dillerge öz oyumuzni erkin yetkazishni o'rgandik. Bu bizning bir cho'ng xo'shalligimiz. Cho'ng o'sha yerga o'tirgan aka hadlani ve İrşad aka Esmet boshchiligidagi kollektiv a'zolarini to'yinglar muborak bo'lsin deb tabriklaymiz. Bir kuni men bir jiroqda bir egiz bo'yli, ajoyib, chiroyli, pashmatlar o'ziga yorishib ketgan ajoyib boboyni ko'rdim. Ülke babayla yıkımlıgan seri onun şunçilik islikenligini göz aldığını keltirdi. Esselamu aleyküm baba desen. Vay, selam balamdır. Hürmetli katnaşçıları, benim sualım Karmen Nur'un oğlu Bostanlık mahallesinde Yert mikrorayonunda hatalaşmışsan takımdan çıkmadığını şu bütün ülkeler kurdu. Şu rayonda Türkiye'de Uyghur mektep bölüm alınan ballar var mı? Eğer yok olsa şunun mümkünçülük kısık olur mu? Başlık koydum. Sonra konservatimiz bu paralar yıkıldı. Tarihte yaptığımız alışık ettik. Tarihlerimizde ettik. Tarihimizde edilen işler yok. Biz Türkiye orada konservatimiz miydi?